Ertalab Sergeli mashina bozoriga boruvdim, hech kim yo'q ekan. Hojonam, mehribonim, chiroyligim. Billa o'tiribmiz. Obunachilarimni duo qilib qo'ying meni ham. Mayli, ilohim ilomonda omadingni bersin. Avvalo sog' bo'lgan, Ilohim amin. imonboy bo'lgan. Hamma o'ylagan yaxshi niyatlaringga yetib yurgan. Ilohiy obunachilaring ham hammasi sog' salomat bo'lib, ota-onalari ham rohatini ko'rib yurishsin shu bolalar. Ilohim amin. Senga yozayotgan bolalarning hammasini ota-onalari sog' bo'lib, sizlarga o'xshab ular ham ota-onasini umralarga, hajlarga olib borishsin. Ilohim amin. Ilohim shu kelayotgan yangi yilda hamma obunachilaringga omad olib kelsin. Hamma Boringizga shukr. o'ylagan yaxshi niyatlarga yetib yurishsin. Ilohim Ota-onalari rohatini ko'rishsin. Ota-onalari 100 yoshlarga chiqib yurishsin. Ilohim ilomonda. Ilohim amin. Siz ham Obunachilaring umringiz uzoq undan bo'lsin. ham ko'payib ketsin. Ilohim amin. Omadligini berib, ilohim imonboy bo'lsin. Sen ham imonboy bo'l. Rahmat. Omadingni bersin. Xudo xohlasa Sog' sizni salomat bo'ling. umralarga, hajlarga boramiz. Mayli, otang olib borib keldi, sen ham olib bor. Ilohim amin. Mayli, obunachilaringga ham nasib qilsin shunaqa onasini olib Xo'p borish, bo'ladi. ota-onasini. Hammaliga Mani omadligini har kuni bersin. duo qilishadi, omadli Kasal tilashadi. bo'lishmasin, hammaligi sog' bo'lishsin, ota-onaligi ham kasal bo'lmasin, yuzga Ilohim chiqib amin. yursin. Aytganingiz Hamma kelsin. o'ynab kulib, o'ylagan hamma yaxshi niyatlarda ijobat bo'lsin. Boringizga Mana shu shukr. kelayotgan yangi yil hammaligiga omad keltirsin. Ilohim. Aytganingiz kelsin. Boy badavlat, sog' salomat. Chiroyligim, hojonam, mehribonim. Joninglar sog' bo'lsin, xonadoninglarda yaxshi kunlar to'yli bo'lsin. To'ylar bo'lsin.